Hammaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan men Botir Gamer. Bugun boy va kambag'al olamiz. Mana Islombek, qalaysan? Salom hammaga do'stlar, obuna bo'lishni va like bosishni esinglardan chiqarmanglar. Yana hozir bir minut biz kiyimlarimizni almashtirib olaylik. Voy, yana qornim ochiqib ketdi, boy qanikan? Boy ko'chib kelganmikin, ha, qani? Ko'raylikchi, hech nima yo'q. Voy, boy ekan. Ketdim, uyini taqillataylik. Qornim ochiqib ketdi. Bosinglar, voy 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 voy. Taq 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 taq. Boy, Kim bu? Chiqing, men kambag'alman. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Senga nima Ish bormi? Ish bor, uyimda atib qo'yasan. O'shanga senga kuniga 10 ta изумруд beraman. Ha, bo'ldi, xo'p. Hamma joy men ko'rgunimcha tayyor qilib tur, basseynga kalla otma, tushundingmi? Xo'p. Boring. Kiyimlar, ay, sigirlar qilib kelasizmi? Bo'pti, короче, menga. Do'stlar, hech kim narsa boy bermaydi. Shu mashinani tozalab qo'yamiz birinchi. So'ng tozalab chiqamiz, do'stlar. Tozalab chiqamiz, tozalab chiqamiz. Videoni oxirida boy bechora yomon yig'laydi. Voy, сундук ni, do'stlar. Hammasidan olamiz dinamitlardan. Narsam yo'q qoldi deb uyimizga keladi keyin. Biz albatta sandig'imizga solib qo'ygan bo'lamiz. Qornimiz ochiqib ketgan. Kamon olamiz. Bo'ldi, ketdik, uyga, uyga. Hamma joyni tozalaylik birinchi, do'stlar. Boy, boy. Xo'p, Men tozalab bo'ldim. Pulimni beringmi? Bering. Hozir olib chiqaman. Bering. Men narsalarimga kim tegindi? Sen teginma. Yo'qol, chiq, sasityapsan uyimda. Xo'p, xo'p. O'zicha boyam. Turamiz. Narsalar yo'qolganini bilib qolibdi endi do'stlar, bizni o'ldirmasa bo'ladi. Yaxshi, Ha, yaxshi deyapti. Sen olmadingmi narsalarimni? Yo'q. Aniqmi? Hay, jonim qolmadi mani. Urmang. Urmang. He. Senga oyligingni berdimi? Yo'q. Bermadingiz, bermadingiz. Hozir kirib olib chiqaman. Mana kiring. Yo'q, sasib qo'yasan, kirma. Ey, bechora uyi bor. Men sen, oltin olma nimaga kamayib qo'ygan? Kim? Kel bu yoqqa. Uyimga kir. Yugurdik do'stlar. Ana har doimdagi joyga borib qo'yamiz. Qani do'stlar, mana mana. Yozdirib qo'yamiz. Kambag'al. Kambag'al. Hozir, hozir. Hozir bir sekund, aka. Davay, davay do'stlar, do'stlar bilib qoladi hozir. Keyin o'zing kirmang. Ha. Men seni oyligingni olib keldim. Hamma uying sasib yotibdi o'zingga o'xshab. Ey, jimingga hazillashmang, urushib ketamiz hozir. Nima bo'ladi? Jumani nima yedirib qo'yaman? Jigar o'ynashmang. Shon kamonlarim bor. Kerakmi? Ha, yo'q, yo'q, yo'q. Kerakmi? Yo'q. Bo'ldi, o'ynashma. O'ynashmagin. Qani uyingni bir tekshirib ko'ray. Men o'g'irlamaganman, javob. Buningda nima bor? Hech nima yo'q. Bot Mayli, men uskunasi. senga hozir oltinli olmadan olib kelib beraman. Kerak emas. Yo'q, qorning ochgandir, tek ham olib kelib beraman. Ha, qornim Kirmaymi, och. sasib qo'yasan faqat. Ketdim, bilan ko'rib cho'milaman ko'chada. Pechenye. Sassiq suvda cho'milamiz. Boy cho'milgan. U ahmasa. Do'stlar, biz bugun kambag'al bo'lib qoldim. Mana ishonmasanglar hozir bir sekund. Hozir bir mana ishonmasanglar qaranglar, bechora bo'lib qolganman. Boy zo'r. Kambag'al. Ha. Mana sen qorning ochgandirki. Ha, kerak emas, o'zim uyimga ketdim. Aka. Ketdik uyga. Nima qilyapsan? Aylanib ketdim. To'rt olamiz, to'rt olamiz. Xotinga tiqaman. Voy do'stlar. Chiqib ketdi o'yin. Boshqatdan kiramiz. Oh, mana boy uydan tayyor bo'ldik. Ketdim, ketdim. Assalomu alaykum, jira. Ya. Qochsak, urmang. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Topgan narsalarni nima olding? Hech nima olmadim. Ko'rsat. Mana, mana. Hammasini tashla. Mana, mana. Bo'lsa urib olib qo'yaman. Hech nima yo'q, mana. Mana hech nima yo'q. Mana hech nima yo'q, boy. Bo'ldi, ketaver. E, to'xta, to'xta. Men senga rahm qildim. Ko'zimga tiqaman buni, boy. Ha, tiqasan. Man stekam bor. Menga kerak emas, bechora. E, kim bechora? Qoch, qoch, qoch. Qani, uyingni tekshirib ko'raylikchi. Mana bitta yopib turaylik, do'stlar. Ey, bo'ldi, mana bitta ochmang. Hop. Nima, qizlar bormi? Yo'q, hech nima yo'q, просто ustida man turibman. Ey, bo'ldi. Bo'ldi, uying yaxshi ekan. Nima uryapsan? Ey, urib ketdim. Bilmasdan tiqilib qoldim endi. Uyim butun ketdi bu. Kambag'al bo'ldi. Ey, yonida turibdi. Yo'q, bo'ldi, taslim. Ey, Yo'qol. Yo'qol, uyingni yaxshilab o'zim tintib. Men gilamim qani? Bir dona gilammi? Hmm. Ma. Gap qildi. Ey, voy, hozir urib qo'yaman. Day. Yaxshi. Oktagonmi? Hmm. Qayoqqa qilich tashlang, ey. Qilich tashlang, to'xtang. Ikki. To'xtang, to'xtang, man jonim kam. To'xtang. Olt. Narsa yeb olay, ovqat. To'xtang. O'lib qolaman hozir. Uy. Yana o'ldirib qo'ydi. Do'stlar, hozir boy ketib qoldi, qaytgadir. Mana biz ham mazza qilamiz yana. O'shani o'g'irlab olamiz. Ana boy turibdi. Ketdik do'stlar, do'stlar, do'stlar. Bir sekund hozir. Mana boy. Assalomu alaykum. Nima uryapsan? Nima uryapsan? Meni boy o'ldirdingiz. Ha, mayli, narsalarni ye. Bekkala. Urma. Iyi, so'kinmang. E, bo'ldi, bo'ldi, tasliman. Uyda tayyor bo'ldi. Bo'ldi va videomiz tugadi, o'rtoqlar. Yo'q, to'xtang. Ha, voy, tugamadi. Oktagon 72. Bo'ldi. O'lsam hozir video tugaydi. Bo'ldi, jigarlar, video tugadi, hammaga rahmat. Hammaga xayr, do'stlar, keyingi videoda ko'rishguncha boy va kambag'allik keyinchi qism.